O'rta vazn toifasi chempioni mana shu hafta oxirida Dricus Duplessisga qarshi kamar himoya jangini o'tkazish kerak bo'lgan Sean Strickland Duplessisga qarshi stoykada kimdir uxlab qolguniga qadar jang qilish niyatida ekanligini ta'kidladi va Habibni ham eslab o'tdi. Baxtga qarshi men har kuni jang qilishim kerak, ammo umid qilamanki, men bu ishni haqiqiy erkak kabi amalga oshiraman. Duplessisga qarshi jang oktagon markazida tikka turgan holda kimdir nokaut bo'lguniga qadar davom etadi. Men la'nat Habib emasman. Men tik oyoqda jang qilaman va shu uchun bu yerdaman deb aytib o'tgan Sean Strickland. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Yaqin daqiqalar ichida Sport Plus kanalimizda janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar to'g'risida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Homiyimiz xalqaro Melbet kompaniyasi. Siz bu yerda turli xil janglar va matchlardan mo'maygina daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan ssilka orqali o'tib, ro'yxatdan o'tish jarayonida promokod joyiga Sport Plus X so'zini kirding hamda birinchi marta hisobingizni to'ldirganingizdan so'ng sizga eksklyuziv tariqasida 3 million so'm bonus taqdim etiladi. Og'ir vazn toifasida UFC chempioni Jon Jones o'zining UFC 300 turnirida jang o'tkazishi mumkinligi to'g'risidagi mishmishlarga javob qaytardi. Jon Jonesning gaplariga ko'ra, u UFC 300 yubiley turnirida jang o'tkaza olmaydi. Jon Jonesning gaplari: "Aslida ular menga qo'ng'iroq qilishdi va yubiley turnirida jang taklif etishdi. Ular menga bu nufuzli turnirda jang qilish uchun imkoniyatim borligini aytishdi. Ayni paytda mening UFC bilan aloqalarim yaxshi, lekin men hozir tuzalish davridaman. Rehabilitatsiya jarayoni ajoyib ketmoqda. Ehtimol turnirga qadar to'liq tuzalgan bo'laman, ammo to'liq mashg'ulotlarni o'tishga ulgurmayman. Mening tirsagimda kuchli og'riqlar bor, lekin tez tuzalmoqdaman" deb aytib o'tgan Jon Jones. Qadrli do'stlar, UFC 300 yubiley turniriga 3 oydan kamroq vaqt qolmoqda. Bu turnirda yulduzli kart muxlislarga va'da qilingan, ammo UFC'ning afsonaviy jangchilaridan biri Jon Jones bu turnirni katta ehtimol bilan o'tkazib yuboradi. Eng yengil vazn toifasida amerikalik UFC chempioni Sean O'Malley bo'lajak raqibi Marlon Veraga qarshi yaqinlashib kelayotgan jangi to'g'risida gapirib o'tdi. Sean O'Malleyning gaplariga ko'ra, u Marlon Verani jang yakuniga qadar mag'lubiyatga uchratadi. Sean O'Malleyning gaplari: "Menimcha jang 5 raund davom etmaydi. Men uni nokautga uchrataman. Men uni sindiraman. Har doim qandaydir sabablar bo'ladi. Kimdir jang qila olmaydi, kimdir yetarli kardioga ega bo'lmaydi. Menda esa bularning hammasi bor. Men bunga erisha olaman. Agar jang 5 raund davom etsa ham, siz jang oxirigacha mening yuqori tempda jang qilishimni ko'rasiz. Ammo men uni juda erta mag'lubiyatga uchrataman deb o'ylayman. Men juda tez, juda tajovuzkor va diqqatliman" deb aytib o'tgan Sean O'Malley. Eslatib o'taman do'stlar, Sean O'Malley hamda Marlon Vera o'rtasidagi jang shu yilning 10-mart kuniga reja qilingan. O'ta yengil vazn toifasida britaniyalik UFC jangchisi Muhammad Mokayev ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasi orqali Ramazongacha jang o'tkazish niyatida ekanligini ma'lum qildi. Muhammad Mokayev o'zining Twitter sahifasiga ushbu postni joyladi hamda: "MMA qoidalari asosida 5 raundlik sparring o'tkazdim. Kutishda davom etyapman. Ramazongacha jang qilmoqchiman." Alex Perez ham jim deb yozib qoldirdi Muhammad Mokayev o'zining Twitter sahifasida. Eslatib o'taman do'stlar, 23 yoshli Muhammad Mokayev so'nggi jangini 2023 yilning oktyabr oyida Tim Elliott'ga qarshi o'tkazib, raqibini mag'lubiyatga uchratganda, uning hisobida ayni damda 11 ta g'alaba bor. Mana do'stlar, asosiy xabarga ham yetib keldik. O'zbekistonlik bokschimiz Bahodir Jalolovning 17-fevralda bo'lib o'tadigan boks oqshomidagi raqibi ma'lum bo'ldi. Bahodir Jalolov 17-fevral kuni Box Rec reytingida 10 o'rinni egallab turgan Luis Ortizga qarshi jang qilish mumkinligi to'g'risida gap-so'zlar tarqalgandi. Ma'lumotlarga qaraganda, Top Rank promotorlik kompaniyasi Jalolovga raqib sifatida Luis Ortiz bilan kelishuv olib borgan, lekin bu jang amalga oshmadi. Bunga sabab Luis Ortiz bu jangga rozilik bermaganligi bo'lishi mumkin, lekin Bahodir Jalolovga boshqa raqib topildi. Bahodir Jalolov 17-fevral kuni Chernogoriyalik bokschi Dilan Prashovichga qarshi jang o'tkazishi mumkin. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, Dilan Prashovich o'z faoliyati davomida shu paytga qadar 20 ta jang o'tkazib, ularning 17 tasida g'alaba qozongan, 3 ta jangda esa mag'lubiyatga uchragan, 14 ta jangda raqiblarini muddatdan avval mag'lubiyatga uchratgan. Hamyurtimiz Bahodir Jalolov, bilasiz, 14 ta jang o'tkazgan va 14 ta jangining barchasida raqiblarini nokautga uchratib kelmoqda. Qadrli do'stlar, shaxsan men hamyurtimiz Bahodir Jalolovni Chernogoriyalik raqibga qarshi jangida chin dildan qo'llab-quvvatlayman. Sizda ham ushbu jang to'g'risida fikrlar bo'ladigan bo'lsa, fikrlarni kommentlarda yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plusdan uzoqlashmang.